Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz Yetikun kanalini kuzatib bormoqdasiz, sizlar bilan Bilolbek. Barchangizga sog'lik salomatlik tilagan holda o'z ishimizni boshladik. Prezident farmoni asosida 575 nafar shaxs afv etildi. Surxondaryo viloyati hokimligi Sariosiyoda buzilgan uy bo'yicha ma'lumot berdi. Piterdagi terakt aybdorlari deb topilgan o'zbeklarga hukm o'qildi. Yangi yildan yangi yig'im va to'lovlar. Va mahliyo. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Yangi yildan yangi yig'im va to'lovlar. Transport vositasi dvigatelining quvvatdan kelib chiqib avtotransport vositasiga egalik qilish uchun yillik yig'im hamda benzin va gaz uchun 25 so'm yig'im joriy etilmoqda. Boshqacha aytganda, avtomobil bormi, shu yig'imni amalga oshirish lozim. Siz u avtomobilni minasizmi, yo'qmi, yuradimi, yurmaydimi, bormi, tamom. Marhamat, to'lovni to'lab qo'ying. 2020 yildan zargarlik buyumlari uchun 25%. Mobil aloqa xizmatlari uchun 20%, kumushdan ishlangan oshxona anjomlari uchun 11%, ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonidan sotiladigan suyultirilgan gaz uchun 30%, polietilen granulalar uchun 30% aksiz solig'i stavkasi joriy qilinadi. Shuningdek, benzin, dizel yoqilg'isi va suyultirilgan gazni avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalari orqali sotishdan aksiz solig'i 1 litrdan kelib chiqib hisoblanadi. Unga ko'ra, 2020 yil 1 yanvardan 1 litr benzin, dizel yoqilg'isi va suyultirilgan gaz uchun 285 so'm. 2020 yil 1 apreldan esa 350 so'm, siqilgan gaz uchun esa 435 so'm, 1 apreldan 500 so'm aksiz solig'i olinadi. Prezident farmoni asosida 575 nafar shaxs afv etildi. Ayni paytda O'zbekiston prezidenti huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yildagi ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni afv etish to'g'risidagi farmon ijrosi yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Ma'lum qilinishicha, farmon ijrosi yuzasidan jazo muddatini o'tayotgan 575 nafar shaxs afv etilgan. Shundan 361 nafari jazodan ozod etilgan. 214 nafarning o'talmagan jazo muddati 4dan 1 qismiga qisqartirilgan. Afv bilan ozod etilgan 257 nafar shaxsga pasportlari muddati tugagani va yaroqsiz bo'lgani bois biometrik pasportlar berildi. Sankt-Peterburgdagi terakt aybdorlari deb topilgan o'zbeklarga hukm o'qildi. Sankt-Peterburg metrosidagi teraktning asosiy ayblanuvchisi deb topilgan Abror Azimov sud tomonidan umrbod qamoq jazosiga mahkum qilindi. 2-chi harbiy okrug harbiy sudi Azimovni terrorchilar uyushmasida ishtirok etish va tanishlarini unga jalb etish, terakt uyushtirish, noqonuniy qurol aylanmasi hamda portlovchi moddalar va portlovchi qurilmalarni tayyorlash, saqlash va tashishda aybdor deb topgan. Boshqa ayblanuvchilar Akram Azimov, Ibrohim va Muhammad Yusuf Ermatovlarni jinoyatlar majmuasiga ko'ra 28 yilga, Sodiq Ortiqov 22 yilga, Shohista Karim va Muhammad Yusuf Mirzaalimov, Azamjon Mahmudov va Dilmurod Muydinovlar 20 yilga, Sayfulla Hakimov va Bahrom Ergashev 19 yil qamoq jazosi tayinlandi. Shuningdek, barcha sudlanuvchilar 500 mingdan 800 ming rublgacha jarimaga tortilgan. Surxondaryo viloyati hokimligi Sariosiyoda buzilgan uy bo'yicha ma'lumot berdi. Surxondaryo viloyati Sharg'on shahri Madankon mahallasida yashovchi fuqaro Sitora Qursanova 8-dekabr yakshanba kuni ijtimoiy tarmoqlarda uy joyi noqonuniy tarzda buzilgani, uyiga bo'lgan mulk huquqi asossiz bekor qilingani to'g'risida xabar bergan.
Ma'lum qilinishicha Sariosiyo tumani hokimining 2019-yil 31-maydagi 2907-yilli qarori bilan marhum Saliya Xursanova tomonidan nevarasi Sitoraning turmush o'rtog'i Jahongir Xursanovga 2012-yil avgustdagi hadiya shartnomasiga asosan qoldirilgan uy-joyga qo'shimcha ravishda piyodalar o'tish yo'lagiga tegishli bo'lgan o'zboshimchalik bilan egallangan yer maydoni ustida qurilgan 24 kvadrat metr omborxona, 23 kvadrat metr oshxona, 14 kvadrat metr hammom hamda 7 kvadrat metr hojatxonaga ham egalik qilish huquqi berilgan. Obod markaz davlat dasturi doirasida qayta tuzilgan Sharg'on shahrining bosh loyihasi shuningdek tuman prokuraturasining 2019-yil 15-avgustdagi protestiga asosan tuman hokimining 2019-yil 26-avgustdagi 5458-sonli qarori qabul qilinib, Jahongir Xursanovga tegishli ushbu uchastka qayta ro'yxatdan o'tkazilgan. Shu asosda Jahongir Xursanovning o'z uchastkasida shaharsozlik norma va qoidalar asosida qurilgan 5 xonadan iborat yashash maydoni jami 7 kvadrat metrni tashkil etadigan uy-joyga nisbatan mulk huquqi tan olingan. Piyodalar o'tish yo'liga tegishli bo'lgan o'zboshimchalik bilan egallangan yer maydoni ustida shaharsozlik norma va qoidalarga rioya etmasdan qurilgan yordamchi binolarga egalik huquqi esa bekor qilingan.